Bu ko'ylakni мусор ga tashlaymiz. Bu ko'ylakni yoqasi chiribdi. Мусор ga tashlash kerak. Voy, Sayyora opa, bu nima qilganingiz? Bu ko'ylakni мусор ga tashlaymiz. Axir Mahmud sortida bunga yechim bor-ku. Yo'q, e? Ha? Mana, Sayyora opa, ko'ylak tayyor, yengidek bo'ldi. Voy, yengiday chiroyli chiqibdi. Sizdan 35 dollar bo'ldi. A? Bu ko'ylakka qilingan ishlarimizni bizda bor matodan moslab, Almaniyadan keltirilgan premium dublurinlardan yoqa manjatini alishtirib berdik. Sizga ham shunaqa premium xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, Mahmud Sortaga murojaat qiling.